Zirjan, bu Shinjon, ekologiya imkoniyatiga ega bo'lamiz bu ekspeditsiya. Ushbu bilimlar bizga mintaqadagi ekologik vaziyatni yaxshilash va inson уже стало общей задачей всего о содействии зеленой трансформации экономики оптимизма. This endeavor is not just... Ushbu ekspeditsiyani asosiy maqsadi shu Orol bo'yi qurigan tubda avvalambor biologik xilma-xillikni o'rganish. Bu yerda endi birinchi darajada mikrobiologik xilma-xillik, ikkinchisi bu o'simliklar, uchinchisi hayvonot olamini o'rganishga bag'ishlanadi va eng asosiysi shu qurigan tubni kimyoviy tarkibini, tuproqni kimyoviy tarkibini o'rganishga bag'ishlangan. I think we can put forward a very very important suggestion from the scientific society, the suggestion about the present situation, about the future, what measurement we should take up to do something. And also we could give the scientific report as a very important suggestion to the government.